Salom alaykum aziz do'stlar, mana sizlar bilan yana biz Termiz shahrida Hyundai avtosalondamiz. Bugungi ko'rsatuvimizda ko'rsatmoqchi avtomobilimiz Hyundai i30, 2-chi pozitsiya, 329 million. Aziz do'stlar, Hyundai i30 2022 ikinci pozitsiya, narxi 329 million so'm, nalichkaga abyom motorimiz 2, 100 ga sharishida 7-8 litr rasxod benzin, trassada 6 litr. Автомат коробка, подогрев сидений, подогрев руль, дрифт контроль, аварийный холод, парковка, ручной пепельница, бардачок.